Nima? Yo, kerak emas. Tur, ko'chaga chiqib o'yna, uylarni yig'ishtirishim kerak. Tur, tur, tur. Varey Yasiman. Bu varey hali fazolarni zabt etadi. Uch. Zebo, kopta o'ynamaymizmi? Da! Давай, qani koptu? Mana, faqat ozgina naski kerak yana. San nega bizlar bilan o'ynamayapsan? Oyim bozordan Tetris olib keldilar shunga. Bolalar, man 2 yil yiqqan ketkalarimni sizlarga bermoqchiman. Nimaga? Oyim aytdilar, ko'p o'ynasam mamtimdan rak bo'lar ekanman. Chanqadim, nimadir ichaylik. Men uydan suv ichaman. Ketdim magazindan kola olib ichamiz. Ketdim. Yana sovuq suv ichibassanmi? Qani oldimga kel. Borsam urasdi. Hozir oldimga kelsang urmayman. Alda babur uribdilar-de. Qochishini qara buni hayvon. Ketdim men uydan pomidor bilan non olib chiqmayman. Как раз seni qidirib yuruvdim. Uyga kirib ko'chaga chiqmaysan. Hozir uyda o'tirganda ko'chaga chiqarib yubordingiz-ku. Shunaqa ko'chaga chiqqing kelganda seni uyda o'tkaztiraman. Yur. Uf, cho'g'i salkam bo'lib qopti-de. E, bo'laveradi, pisa bo'ldi. Pensiyalar keldi, pensiya. Pensiya, buvimga ketdim. Bu jonim o'zim va jannatim, yaxshiyam borsiz, boringizga shukur, sizni judayam yaxshi ko'raman. Oho, navarangiz sizni juda yaxshi ko'rar ekan, a? Navaram bo'lgandek yaxshi ko'radi. Aytgancha, bu oy sizga pensiya yo'q, shuni aytib qo'y degandim. Nimaga keldim unda? Oling qo'lingizni. Shuncha o'g'ri bo'lib kelib o'tiribman. Jinniroq ekansiz. Voy, Zebon adasini ichibdi. Kim qo'ydi? Bilasizlarmi, yosh bolaga bu narsa qanaqa ta'sir qiladi? Axir bu zo'r-ku, endi odam xohlagan narsa olib beradi. Qandoq baxt. Nega hamma adalar shom payt ichib kelarkin, a? Obbo, yana ichib keldingizmi? Hech bo'lmasa ro'zg'orga pul olib kelgandirsiz. Bir so'm pulim yo'q. Hammasiga qizimga narsa olib berdim. Zebo, dina pul so'rasang beradilar. Bo'l, bo'l. Ada, pul bering. Bo'ldi ona qizim. Ha, hamma pul Mana. Voy, qo'lingni yag'rini qara. Qani yur cho'milamiz. Pulni ol bu yoqqa. Yur dedim, tez oldinga. A, qaynoq ekan suv. E, bu yag'ringni ketqashga bu suv ham sovuqlik qiladi. Sandalga bir soat boshingni tiqsang quriydi. Oo, endi ko'chaga chiqarsam bo'ladi? Ruxsat beraman, agar kiyimini kir qilsang oyog'ingni urib sindiraman. Men yangi kiyimimni kiyib chiqdim. Endi quvlash bo'yicha o'ynaymizmi? Da, men qochaman. To'xta. Oyimdan o'laman. San ketmaysanmi? Oyim murshalli ozgina qorong'u tushsin keyin ketaman. Ko'rinmaydi deyman bular. Как раз свет ham o'chibdi. E, chapillamay podvaldan chiroqni olib chiq. Tur. Mana. Ay, keldingmi? Ha, barakalla. San yana ustingni kir qildingmi? Shoshmasdan qiz. Sog'indim onajon, osmondagi sevgi nuri hamisha bo'lsin.